2021 yil sentyabr oyi uchun namoz vaqtlari o'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan tasdiqlangan taqvim asosida tuzildi taqvim toshkent vaqti bo'yicha tuzilganligi sababli toshkentdan boshqa viloyatlardagi vaqtlar farqi quyidagi jadvalda keltirildi ushbu jadvalda sentyabr oyining dastlabki 10 kuni keltirildi eslatib o'tamiz ushbu jadvaldagi vaqtlar toshkent vaqti bo'yicha tuzilgan toshkentdan boshqa viloyatlardagi vaqtlar farqi bundan oldingi sahifalarda keltirildi azizlar yana bizda bir yangilik bor arab tilini o'rganmoqchi bo'lganlar uchun qur'on o'qimoqchi bo'lganlar uchun bizda kurslar ochildi hozirda sizda ikkita kursga qatnashsangiz bo'ladi birinchisi umuman arab tilini bilmaydigan bo'lsangiz arab tilidan boshlang'ich harflarni o'rgatadigan kurslarimiz bor mutlaqo bepul hech qanaqa to'lov talab etilmaydi telegram guruhlariga qo'shilgan holatda noldan boshlab arab tili harflarini o'rgansangiz bo'ladi keyin ikkinchi guruhimiz bor ikkinchi guruhimiz esa tajvid darslari deb nomlanadi arab tili harflarini tugatganlar uchun qur'on o'qish uchun barcha qoidalarni o'rgatyapmiz u ham mutlaqo bepul hisoblanadi biz ikkita guruhni ulanish manzillarini videosida qoldiramiz siz qaysi уровенda bo'lsangiz bosqichda bo'ladigan bo'lsangiz o'sha guruhlarga qo'shilsangiz bo'ladi agar telegram guruhga qo'shilmaydigan bo'lsangiz bizni shu youtube kanalimizga ham barcha darslarni yuklab qo'yganmiz o'ttiz beshta dars boshlang'ich arab tili saboqlari hamda hozir tajvid bo'limi davom etmoqda agar siz qur'on o'qishni xohlasangiz agar siz, siz bilmaydigan bo'lsangiz arab tilini shu bir boshidan boshlab o'rgansangiz bo'ladi uyga sifatlar hammasini tekshirib beramiz hammasi mutlaqo bepul telegram kanallarimizga yoki bo'lmasa shu youtube ijtimoiy tarmog'imizga ulanib bemalol darslarni kuzatsangiz bo'ladi keyin azizlar har oyda tutiladigan uch kunlik ro'za bor har oyning o'rtalariga to'g'ri keladi biz bu haqida ham bir alohida video qilamiz bu haqida yana ko'proq ma'lumotlarni bilish uchun kanalga ulanib qo'yishingizni tavsiya qilardik hozir yana biz tajvid darslaridan bitta ikkita hozir misollar orqali video qoldiramiz assalomu alaykum aziz dindoshlar tajvid darslarimizga xush kelibsiz bugundan boshlab tajvid darslarini olib boramiz o'zi tajvid nima degani tajvid degani umumiy holatda aytadigan bo'lsak qur'oni karimda keladigan hamma belgilarni hamda o'qish qoidalarini o'rganadigan bo'limga tajvid bo'limi deb ataladi ho'p tajvid bo'limini o'qish uchun ya'ni siz o'rganishingiz uchun sizdan quyidagi uchta narsa talab etiladi birinchisi sizda tajvidli qur'on kitobi bo'lishi kerak hozir man sizga tajvidli qur'on kitobini ko'rsatib o'taman keyin siz arab tili harflarini to'liq bilishingiz kerak bo'ladi chunki aytib o'tganimdek ushbu bo'limda biz hariflarni bir biriga qo'shish hamda qur'oni karimdagi hamma qoidalarni o'rganamiz ya'niki shu hariflar ustidagi qoidalarni ham o'tamiz shuning uchun siz harflarni bilishingiz kerak bo'ladi agar siz arab tili hariflarini umuman bilmaydigan bo'lsangiz youtube qidiruv bo'limiga arab tilida yozish va o'qish deb qidirsangiz o'ttiz beshta dars yuklaganmiz o'sha o'ttiz beshta dars orqali siz arab tili harflarini to'liq o'rgansangiz bo'ladi keyin ushbu tajvid bo'limiga qo'shilsangiz bo'ladi ho'p keyin arab tili harflarini bilish uchinchi sizda daftar bo'lishi kerak daftar mana ko'rib turibsiz manda ham matematika daftar sizda ham matematika daftar bo'lishi kerak qirq sakkiz yoki to'qson olti varaq bo'lsa juda yaxshi bo'lardi keyin albatta daftar bo'lgandan keyin bitta qizil va bitta ko'k ruchka ham bo'lishi kerak quyidagi talablarni bajarib bo'lganingizdan so'ng darslarimizga qo'shilsangiz bo'ladi agar siz tajvidli qur'on kitobini topa olmasangiz biz sizga shu videoni ostida elektron variantini qoldiramiz ya'niki kitobingizga o'rnatib olib foydalansangiz ham bo'ladi endi tajvidli qur'on haqida hozir man sizga ko'rsatib o'taman shu kitobdan olishingiz kerak bo'ladi tajvidli qur'on deganda mana ko'rib turgan kitobingizga tajvidli qur'on deb ataladi buning boshqa qur'onlardan farqi mana e'tibor bering har bir harflar rangli holatda bo'ladi mana yashil ko'k mana qizil ko'ryapsizmi mana har bir harflar shunaqa rangli holatda bo'lsa bu tajvizli qur'on deb ataladi nega bundan olishimiz kerak chunki shundan qoidalarni o'tamiz hamda qoidalar bunda mana har bir mana shu rang bitta qoidani bildiradi shu Şu orqali siz shun orqali o'qisangiz iloji boricha tezroq o'rganishingizga yordam berishi mumkin hop bu kitobga keladigan bo'lsak bu kitob savdo markazlarida ellik ming so'mdan yuz ming so'm atrofida bo'ladi tushunarli tajidli qur'on bering desangiz hamma sotuvchilar biladi mana ko'rib olishingiz mumkin rangli bo'lishi kerak tushunarlimi har bir rang rangli bo'lishi kerak mana e'tibor bering shu sotuvchiga tushuntirsangiz u sotuvchi juda yaxshi biladi shu kitobdan olishingiz demak sizga tavsiya etiladi bugun birinchi darsimizni quyidagilarda o'tamiz ya'ni qarang bu harf za harfi yaxshi bilasiz z harfini o'zida quyidagi cho'pcha kelsa biz za deb oqid to'g'rimi e'tibor bergan bo'lsangiz hozir buni nima dedim cho'pcha dedim to'g'rimi biz shu paytgacha buni cho'pcha yoki tayoqcha yoki shunga o'xshagan nomlar bilan atab keldik endi bundan buyog'iga bi biz quyidagi cho'pchani fatha deb ataymiz tushunarli ya'ni bu o'zi arabcha ismi cho'pcha emas fatha deb ataladi ikkinchisi masalan z harfini tagida quyidagi belgi kelsa zi deb o'qirdik to'g'rimi o'sha o'sha o'qilishi o'zgarmaydi bunda ham za bunda ham zi o'zgarmaydi lekin mana shu cho'pchani ismi o'zi kasra deb ataladi tushunarli demak ustidagi cho'pchani ismi arab harflarining ustiga keladigan cho'pcha fatha deb atalar ekan arab harflarining tagida keladigan cho'pcha kasra deb atalar ekan hamda mana arab harfini ustida to'qqizchaga o'xshagan belgi domma deb ataladi biz buni domma deb ataymiz ayrim adabiyotlarda zamma ham deb yoziladi tushunarli domma yoki zamma kim zamma desa ham urushmaymiz domma deydian urushmaymiz tushunarli demak ikkita ismi bor ekan domma yoki zamma deb atalar ekan keyingisi z a r zar mana yumaloqchadir dedik, to'g'rimi bu yumaloqchaning arabcha ismi sukun deb ataladi bugun asosiy o'tadigan birinchi darsimizning asosiy mazmuni shularni o'rganish bo'ladi demak arab harflarining ustiga keladigan cho'pcha fatha deb ataladi arab harflarining tagiga keladigan cho'pcha kasra deb ataladi hamda arab harflarining ustiga keladigan to'qqizga o'xshagan belgi domma yoki bo'lmasa zamma deb ataladi quyidagi yumaloqcha esa sukun deb ataladi tushunarli chunki tajvid bo'limida bundan buyon biz bularni judayam ko'p ishlatamiz siz judayam yaxshi yodlab olgan bo'lishingiz kerak keyingi darsdan boshlab tajvidning oxirigacha shularni endi biz cho'pcha yoki bo'lmasa to'qqizga o'xshagan belgi yumaloq demaymiz bundan buyon buni fatha deymiz buni kasra deymiz buni domma deymiz yoki zamma desniz bo'ladi quyidagi yumaloqchani esa sukun deb ataymiz tushunarli qoidalar o'zgarmaydi o'sha o'sha za zi zu zar u'sha shu o'qilaveradi o'z o'zicha faqatgina ism buni fatha kasra domma yoki zamma sukun deb atarkanmiz hamda shular hammasi birgalikda fatha kasra domma zam sukunlar bular harakatlar deb ataladi tushunarli demak harakatlar nima deganimda siz aytasiz fatha kasra domma zamma sukun shular hammasi birgalikda harakatlar deb ataladi manimcha tushuntira oldim deb o'ylayman endi qarang yana bitta narsa o'rganamiz endilikda alif harfini o'rganamiz qarang biz masalan oldin masalan buni o'qiydigan bo'lsak a ma maro hamaro deb o'qidik to'g'rimi biz buni nima derdik mana buni cho'pcha derdik to'g'rimi buni ustidai ham tayoqcha derdik endi bu ismi nima ekan fatha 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 ismlari fatha lekin o'qilishi shu o'sha a amaro deb o'qilaveradi bu fatha ekan uchalasi hamda mana bu cho'pcha demaymiz endi buni buning ismi o'zini ismi bor ekan bu nima ekan alif deb ataymiz bu ham juda yam muhim hisoblanadi siz yodlab olishingiz kerak bo'ladi demak quyidagi tayoqcha yoki cho'pchaning ismi nima ekan ertadan boshlab darslarimizda endi buni alif deb atay boshlaymiz alif qarang so'z boshi yozilganda mana quyidagi tayoqchaga o'xshab yoziladi mana misol amaro mana shundan foydalanyapmiz so'z o'rtasiga kelganda esa mana quyidagidek tayoqcha holatda kelishi mumkin yoki bo'lmasa o'zidan oldin harf bo'ladigan bo'lsa ulanish maqsadi o'zi tayosh holada keladi m lekin ulanish maqsadi mana quyidagi cho'pcha qo'yiladi mana man. misol b buni bu o'zi kitobdan olingan so'z edi mana b i mana qarang o'zidan keyingi cho'pcha bo'lgan qarang mana ulanyapti mana alif o'zidan oldingi harfga ulanish maqsadida mana bunday cho'pcha qo'yilyapti mana shuning uchun so'z o'rtasi kelganda shu holatda ikki xil yo bu yo bu holatda keladi mana ulansa undan oldingi harfga bu holat keladi mana ulanmasa bu holatda keladi bu so'z biz kitobimizda bor edi bi am royini degan so'z edi bi am royini biz buni kitobdan olganmiz buni testlarda ham judayam ko'p eshitdik siz bilan tushunarli demak bu bi am royni deb ataladi endi bu quyidagi quyidagisidagi nima ismi nima buni desa quyidagi belgichani ismi esa hamza deb ataladi demak bugun biz quyidagi belgilarni o'rgandik birinchi quyidagi cho'pchani fatha deyilar ekan tagida kelsa kasra deyilar ekan to'qqizga o'xshagan belgi kelsa domma yoki zamma deyilar ekan bu yumaloqni ismi sukun deb atalar ekan hamda shular hammasi birgalikda de, harakatlar deb atalar ekan hamda biz yana alif harfini o'tdik e'tibor bering alif harfi quyidagi holatda yozilar ekan lekin buni işte, o'qilishda hech qanaqa muammo yo'q aytib o'tganimdek osha o'sha holatda mana ustida cho'pcha kelsa a deb o'qiymiz yettinchi darsda o'tgandik buni arab tilida yozish va o'qish dars yettinchi darsni o'tganmiz faqatgina ismini o'tyapmiz hozir bu alif deyilar ekan bu fatha hmm? bunisi kasra bu yerda doma yo'q ekan hop kasra bunisi nima ekan sukun deb atalar ekan hamda quyidagi belgichaning ismi nima ekan hamza deb atalar ekan tushunarli biz faqatgina hozir ismlarini o'tdik keyingi darsdan boshlab biz to'liq bularni qoidalar asosida ishlatamiz endi masalan keyingi darsda masalan bir parcha sifatida aytishim mumkin alif so'zia kelib deymiz mana qarang alif so'zi kelib masalan ustida hech qanday belgi bo'lmasaan bular bo'lmasligi mumkin shunaqa shuni tushunsangiz bo'ldi masalan alif so'zia kelib deganimda mana shu tushunishingiz kerak mana mana shu alif deyiladi alif so'zi kelib ustida fatha mana tushunarli qarang alif so'zia kelib ustida fatha bo'lsa bu nima o'qili yoki bo'lmasa mana alif so'zi kelib tagida kasra bo'lsa kasra bi pastdagisi bu i o'qiladi xullas shunaqa bugungi darsimizda shularni ismlarini yaxshilab yodlab olish sizdan talab etiladi bu hamza mana ismini aytdik bu alif bu fatha bu kasra domma zamma sukun shularni yaxshilab yodlab olishingiz kerak bo'ladi keyingi darslarimizdan boshlab biz to'liq endi qur'oni karimdagi qoidalarni o'rganishni boshlaymiz bugungi darsimiz shu joyda o'z nihoyasiga yetadi